Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar. Bugun sizlarga biz Mirobod tumaniga keldik. Mirobod tumanida ko'rib turgan uchastkani ko'rsatamiz. Albatta, mana darvozaxonada uy egalari nomeri turibdi. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Uyni e'tiborni ko'ring. Haqiqiy o'zbekona va o'zbeklar uchun juda ham chiroyli qurilgan, mustahkam qurilgan uyimiz. Ishonchdan qurilgan ekan, 3 qavatdan iborat. Bu ko'rib turganimizda darvozaxonasi. Uyimiz 2002-yil qurilgan. Mana hozir salkam 20 yil bo'ldi. 20 yildan beri uyimiz hali o'z ko'rinishini va sifatini yo'qotmagan. Demak, biz videoni boshlaymiz. Uyga kirib, obzorimizni davom ettiramiz. Bu ko'chamizning ko'rinishi polностью asfalt qilingan, shahar kanalizatsiyasi o'tkazilgan, elektr, gaz muammosi yo'q. O'sha zamonning o'zini chiroyli darvozasi, ikkita qanotdan iborat, o'rtada kattagina kirish eshigimiz bor. Bismillahirrahmanirrahim. Bu yerda ko'rib turganimizda yuqoriga qavatga ko'tarilgan zinamiz bor. Buni ham sababini video oxirida tushuntirib boramiz. Hovliga kirganimizda chiroyli tapchan qilingan, so'ri qilingan, o'zbekona qilinib, atroflarda gullar ekilgan ekan. Bemalol salqingina salqinlanib, ya'ni yoz kunlarida dam olib o'tirsangiz bo'ladi. Hovlida bir nechta mevali daraxtlarimiz bor. Juda ham chiroyli daraxtlar, xurmo daraxtlari bor. Bu yilgi havo juda ham yomon kelgani uchun mevalarimiz ham unchalik bo'lmagan, buni ko'pchilik bilishadi. Demak, bu yerda birinchi ko'radigan joyimiz katolni. Katolni ham juda ham chiroyli, sifatli qilingan. Mana ko'rib turasizlar, kattagina bochka va gaz katolni ko'rsak bo'ladi. Undan keyingi xonamiz tashqarida sal o'zil. Tahorat qilish uchun juda ham o'y dushu nimalarimiz bor. Tashqarida hojatxona, hattoki bu yerda atapleni turbalar ham qilib qo'yilgan ekan. Uyimizning maydoni 3.5 sotik. Bu yerda mana gullarni ko'ryapmiz. Xonadon egalari atirgullarga juda ham qiziqishar ekan. Mana bu uyimizni, ya'ni hovlidan ko'rinishi, ikkita qavatdan iborat juda ham yorug' xonalarimiz. Buni video davomida ko'rsangiz bo'ladi. Biz chiroqlar yoqmaymiz. Shunga qaramasdan uyimiz juda ham yorug'. Bu yuqoriga ko'tarilgan zina. Demak, biz xonadonning ichiga kirib boramiz. Xonadonga kirishdan oldin bu yerda podvalni ko'rsatib o'tamiz. Mana bu yerda podvalimiz bor. Uyimiz to'liq podvaldan iborat, do'stlar. Mana bu podval. Podvalimizni pollar qilingan. Polnisi obshipka qilingan, do'stlar. Podvalimiz, okoshkalar ham yetarlicha. Havo almashtirib tursa bo'ladi. Uyning agarda travinting qilib chiroyli aboylarni qiladigan bo'lsak, hozirgi zamonaviy uylardan ko'ra anchagina chiroyli bo'ladi. Chunki uy after remont qilingan, xonadon egalari o'zlari planlarni chizishgan ekan. Demak, xonadan ichiga kirib boramiz. Bismillahirrahmanirrahim. Kirganimiz uzungina koridor. Koridorimiz o'ng tomonida kuxnyamiz bor. Kuxnyamiz yorug'lik bo'lish uchun deraza romlar o'tkazib qo'yilgan va yuqorida vitishkamiz o'rni turibdi. Kuxnyaning eshiklari yopiladi va bemalol ovqat qilib derazani ochib qo'ysangiz bo'ladi. Kuxnyamiz taxminan 2 3 tashkil etadi. Yani 6 kvadratdan oshiqroq joy. O kuxnyadan o'tganimizda san uzilga to'g'ri kelamiz. Bu yerda yuvinish xonasi, vanna o'rnatilgan. Vannamiz shu 77 seriyadagi uylarga planirovkasidan olingan. Bu yerda kattagina forchka oynagimiz o'rnatilgan. Sifatli kafel qilingan va turistik vanna. Bu vannamiz 20 yil bo'lishiga qaramasdan hozirda o'z sifatini yo'qotgani yo'q, do'stlar. Buni muallif bor. Sanuzilimiz razdilni, bu yerda alohida hojatxonamiz o'rnatilgan. Hojatxonamiz ham juda ham keng qilingan, ya'ni torgina emas. Albatta, uy haqiqiy o'zbekona uy. Bahosi ham unaqa qimmat emas, rayonga qaraganda narxini juda ham arzon tushyapti, chunki
Bu yerda makler yoki realtor ishtirok etmaydi. Bemalol xonada egalardan sotasiz bo'ladi. Bu yerda zal bor. Zalimiz 7 ga 4,5 metre tashkil etadi. Bu yani sal taxminiy o'lchovlar. Aniq o'lchovlarini planirovkada, planda bor. Mana zalimiz kattagina. Zalda 2 ta deriz romi o'rnatilgan, ya'ni hovliga qaragan konditsioner yuqorida konditsioner ko'ryapmiz. Patologimiz balandligi 3.30 do'stlar. Va 2 ta qandilimiz bor. Endi biz koridorda oxirida yuqori ko'targan zina orqali 2-chi qavatga ko'tarilamiz. Bu yer zina ostida keraksiz buyumlarni qo'yib qo'yadigan ya'ni javonimiz ham o'rnatilgan. Bu juda ham chiroyli qilingan do'stlar. Albatta, agarda ushbu xonadonni olib, yana o'z xohishingizda remont qilib oladigan bo'lsangiz, hozirgi 400-500 ming dollar sotilayotgan uylardan ko'ra ancha yaxshiroq ko'rinishi keladi. Hattoki ikkinchi qavatga ko'tarilganimizda patologlarimiz ham 320, 330 balandlikda qilingan. Biz shiroq obzorda olyapmiz. Uyimiz kichiroq va kattaroq ko'rinishi mumkin, yani balandligi pastroq. Yeniga kattaroq ko'rinishi mumkin. Biz xonalar to'liq sig'ish maqsadi shu ko'rinishni olyapmiz. Mana bu o'ng qo'ldagi spalni. Spalnimiz 3 ga 4,5 ni tashkil etadi. Yani 12 kvadratdan oshiqroq joy. Bu birinchi spalni edi. Uning ro'parasida yana bitta spalni, ota-onalar uchun bitta spalni. Bu spalnimiz где-то 3 ga 4,5 ni tashkil etadi. 3 ga 4,5 ni. Bu yerda 2 ta deriza romi o'rnatib qo'yilgan, ya'ni ko'chaga qaragan. Undan keyin yana bitta spalnimiz bor. Bu spalnimiz ham 3 ga 4,5 ni tashkil etgan do'stlar. Uyimizni общий yashash maydoni 200 kvadrat. Uchastka maydoni 3,5 sotik, 2 etajdan qilingan. Ya'ni sifatli uyimiz. Mana bu joyda kattagina zal. Zalimiz o'zi где-то 35 kvadratlik yaqin joy. 35 kvadrat yaqin joy. Mana ko'rib tursizlar. Bu yerda ko'chaga qaragan bitta alohida deraza romi o'rnatilgan. Romlarimiz hammasi deyarli plastik romga almashtirilgan. Faqatgina xonadon eshiklari, ya'ni yog'och eshiklar qoldirilgan. Mana bu joyda balkon bor. Bu balkonni planirovka bo'yicha, ya'ni kuxnaga mo'ljallashgan. Bu yerda suvlarimiz o'rnatilgan. Gaz turbalarimiz ham o'rnatib qo'yilgan do'stlar. Bemalol kelajakda kuxna qilib foydalansangiz bo'ladi. Hattoki mana kafellarni ko'ryapsizlar. Kichkinagina ya'ni joyimiz bor. Xo'p, men video boshida aytib o'tdim do'stlar. Bu yerda yuqoriga ko'targan zinamiz bor. Bu nima sababdan qilingan? Haqiqiy o'zbekona qilingan uyimiz. Aynan to'y marosimlarida, ya'ni yotoqxonalar oralamasdan hovlidan zina orqali aynan katta zalga kirish imkoniyati beradi do'stlar. Albatta, videoingiz yoqqan bo'lsa, videoga like bosing, kommentariy o'z fikringizni qoldiring va videoni oxirigacha ko'rishni tavsiya etaman. Sababi yana ko'rsatadigan narsalarimiz bor. Mana uyimizni yana bir ko'rsatib o'tayapman. Yuqorida 3 ta spalni, katta zal bor. Past qavatda kuxna, katta zal, sanuzel, ya'ni yuvish xonasi va hojatxona qilingan do'stlar. Uyimiz to'liq pishgan g'ishtdan qilingan. 2002 yil qurilish. Salkam 20 yil davomida hali uyda hali birorta bir trashini boshqasi yo'q, bemalol yana kelib ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Demak, biz tashqariga chiqamiz. Xo'p, bu tashqariga chiqqanimizda ko'chamiz.
Bu asfalt video başında ko'rsatdik. Bu yerda pekarni bor, novoxonamiz bor. Pekarnimiz dostlar, pekarning yonida hattoki terminal ham o'rnatib qo'yilgan ekan. Bemalol uyali aloqalar vositalarini pullarni to'ldirsak bo'ladi. Magazin. Ushbu magazinimizni oldida bolalar uchun, ya'ni bolalar maydonchasi. Ruschasiga aytganda deski plashatkamiz bor. Videoni opisaniyasida yana to'liqroq ma'lumotlar qoldirish harakat qilamiz. Ya'ni orientir hamma narsani yozishga harakat qilamiz do'stlar. Chiroyligina bolalar maydonchasi, bemalol farzandlaringiz mana shu maydonchada o'ynasa bo'ladi. Atigi 25-30 metr uyimizdan uzoqlikda joylashgan. Do'stlar, hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlar bilan Mehajon Tursunov, Ravon TV uchun Nurobod tumanidan sizlarga video taqdim etyapmiz. Yana keyingi videolarda ko'rishga xayr, do'stlar. Ushbu xonadonning narxini men video boshida arzonroq aytdim. Xonadonning narxi 110 ming dollar, ya'ni bu to'xtagan narxi mana shu narxda bo'lyapti. Shunga o'xshagan xonadonlar ko'p joylarda biz kuzatdik, hatto kvartiralar ham 200 ming, 180 ming dollar deyishyapti. Lekin bu uyni asl egalari sotgani uchun narxi to'xtagan narxi 110 ming dollar. Bemalol kelib shu darvozaxonada ko'rsatgan raqamlar ekranda turibdi. Bemalol shu nomerga telefon qilib ushbu xonadonni egasi bo'lsangiz bo'ladi. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.